assalomu alaykum aziz atomiychilar va sochi tez tez to'kilayotgan sochini tez tez rangga bo'yab yuruvchi ayollar diqqatiga atomi shampunlari haqida ozgina tushuncha berib o'taman Men o'zi sochim juda ham paras har 2 oyda sochimni bo'yab yuraman bo'yab yurishim evaziga sochim doim gullab jonsiz holatda nimjon holatda doim yuradi bundan bir uch to'rt yil oldin sochim gullab sochimni yuvsam sochim to'zib har bitta sochlarim xuddi prujinaga o'xshab mana bunaqa holatda bo'lib qolardi yaqindan beri mana shu bir yildan beri sochimga yaxshi e'tibor berib atomi shampunlarini yaxshi ishlatib yurganim evaziga sochlarim har bir donasi yaltiraydigan o'zingiz mana bundoq ko'rsangiz mm. sochim yaltiraydigan jonli bo'lib gullagan sochlarim e, pastini kesishni hojati qolmadi e, salonlarga borganingizda aytishadi a ria deyishadiku salonchilar endi manga unaqa e, savollar unaqa gaplar aytishmay qo'ydi chunki bir yildan keyingi holatdagi har bir sochlarimni e, donalari har qancha bo'yasam ham e, kuymasdan пруhина bo'lmasdan holati juda ham yaxshi bo'lyapti shu kunlarda kecha yaqinda ham sochimni yaxshilab bo'yadim sochimni kuydirib kuydirib kuydiryorgan bo'lsa ham sochimni unchalik darajada juda judayam jilovli yaltirab turibdi sochlarim o'zi jingalak soch bo'lganligi uchun bunaqa jingalak sochlarni eplash juda yam qiyin deb o'ylayman uning uchun har haftada har haftada ikki marta atomiy tritimontida har haftada ikki marta atomiy tritmonda e, sochingizni surib ichida dorisi bor e, himmo dorilari e, giyohli o'simlik o'tlari e, aralashmasi bor ko'rinishi mana bunaqa jigarrang holatda ko'rinishi mana bunaqa jigarrang holatda ichi to'la dori bilan to'la o'simlik giyoh soch o'stiradigan sochn jilovlantiradigan ozuqa beradigan donalarini qalin qiladigan kesilgan gullagan sochlarni yana qayta o'ziga keltirib soch tagidagi ildizlarni mustahkam qiladigan o'simlik dorilari bor yigirma ikki prosent minoksidili borligi uchun bu ə, haftada ikki marta sochingizga surib yaxshilab surib quruq holatidami sal namli holatida surib sochingizga klyonka kiyib olasiz bu sochini bo'yab yuruvchi sochi gullab kuygan sochlar uchun tavsiya qilaman ikkinchi ikkinchi sochingizni shampunda man doim ishlatadigan yarim kilo o'n to'rt ming sakkiz yuz shampunda absolyut shampunda sochingizni yuving sochingizni yuvganingizda sochingizni yuvganingizdan keyin uch minut massaj qiling uch minut massaj qilsangiz sochingiz o'zi donalar maza qilib dam oladi sochingiz ishlayotgan sochingiz dam oladi ildizlarni ildizlariga chuqur singib sochingizni har bir ildizini baquvvat qilib suv quyadi bu sochi ildiziga suv quyadigan shampunlardan e, bittasi soch to'kilishini oldini oladi sochingizni духи qilib juda ham iforani zo'r qilib beradi yaxshi parvarishlaydi mustahkam qiladi tortsangiz ham uncha munchaga sinmaydi mana bunaqa пруина bo'lib qolgan har e, doim bo'yab yuradigan kuygan sochlar uchun ham juda ham yaxshi foyda beradi qayta e, soch chiqaradi soch tezroq o'stiradi keyin ham yaxshi e, e, jigar rang holatda jigar rang holatda jigar rang holatda jigar rang holatda nihoyatda xemohimni uh, uh, dori ildizi ildizlik uh, dorilardan tashkil topgan xemoxim um, qanaqa kuchli uh, ichimlik o'zingiz yaxshi bilasiz immunitetni kuchaytiradi o'lgan kletkalar kletkalarni qayta tiklaydi shu o'lgan sochi o'lgan kletkalarni qayta tiklab sochni donasini mustahkam qilib qayta o'stirib osonlikcha to'kilmaydigan qilib juda yaxshi parvarish beradi bir, judayam yaxshi e, keyin himmo himi dorilari o'simlik giyohlari kirganligi uchun sochingizni tagi, tagidagi chaqalani ham davolaydigan xususiyatga uh, ega judayam yaxshi zo'r shampun e, keyin konditsioner atomi Absolute konditsioneri yarim kilo bu konditsioner sochingizni mana bunaqa to'zib turgan yoki havoda tez uchadigan sochlarni yaxshilab yaltiratib donalariga ozuqa berib donalarini mustahkam qilib prujina sochlarni umuman tekislab yog'lab beradi bu konditsioner ko'rinishi sal oq ok holatda jigarrang dori holatda jigarrang dori holatda sal quyuq va suyuq buni ichiga umuman suv qo'shilmagan barcha giyohlarni koonot keyin yana arigan o'yil va dorilari bor ichida sochingizni mayin qilib yumshoq qilib silliq qilib havoda uncha munchaga uchib ketmaydigan qilib mana bunaqa qaysi tarafga sochingizni to'g'irlasangiz o'sha tarafga yotib qoladi hozir man sochimni umuman faqat fenda quritaman sochimni salgina fenda quritganimdan keyin o'z o'zidan sochimni dizayn holatiga keladi man buni floykada ham ishlab chiqarmayman yoki bo'lmasam o'zim qo'limda ham qanaqadir e, begudilarni qilmayman sochim o'z uz o'zidan fasonga keladi o'sha fason ertalabdan kechqurungacha yigirma to'rt soat sizni sochingizni пушитый qilib ishirib judayam zo'r qiladi sochimni ko'rsangiz hozir yaltiroq holatga kelgan e, kuygan e, anaa ko'rinishlari umuman yo'q ba'zi bir qizlarni ko'raman sochlarini uchi kuygan qanaqa ka shampun ishlatsa ham nimjon ko'rimsiz bo'lib turadi o'shani o'rniga siz yani yam, sonra, uçu, a, uçuge, a, atomi absolyut shampunlarini ishlating atomi absolyut shampunlari ayol kishini ikkinchi go'zalligini yana ham go'zallashtirib beradigan shampun hisoblanadi undan keyin bu konditsionerni ishlatib bo'lganingizdan so'ng o'sha sochingizni uchi kuygan sochlaringizni uchiga atomi atomio suring ichiga buni ichi tarkibida gliterin yog'i bor kokonot yog'i bor arigan oil yog'i bor va ko'p deyarli uh, yog'lar bor bu atirguldan ham chiroyli ifor bu sochingizni yuvganingizdan keyin eng uchiga faqat uchiga o'sha şey, kuygan joy tiga sochingiz o'sib ketgungacha bo'lgan holatlariga faqat uchigagina bir siqim bir tomchini o'zi yetadi bir tomchini yuvayotgan joyingiza sochini sochingizni uchiga yaxshilab yaxshilab massaj qilib ustidan suv quyib yuoring suv quyib bir ikki minut uch minut o'sha yog'ini qaytadan tushirib yuboring qaytadan tushirib yborib sochingizni fenlasangiz o'sha feningiz sochingizni qaysi tomonga qo'ysangiz o'sha tomonda chiroyli bo'lib e, fasonini beradi hozir man sochimni o'z fasonida turibdi juda yam yaxshi man bundan juda ham baxtliman juda judaham xursandman bu kompaniyani mahsulotlarini ishlatib hech qachon man ziyon ko'rganim yo'q doim foyda ko'rsam ko'rdim ziyon ko'rganim yo'q ko'chada magazinga chiqsangiz ham jina jina shampun unisini olasiz bunisini olasiz heyo iseniga alohida olasiz o'sha har bir alohida ishlatgan shampuningiz har bittasiga bir biriga to'g'ri kelmasdan bir birinikini to'ldirmasdan sizning sochingizga deyarli ko'proq ziyon yetkazib qo'yadi o'sha tomonlariga e'tibor bering обязательно bitta mahsulot ishlatdingizmi bitta mahsulotni birdaniga komplekt qilib ishlating uni buni uni buni qilib ishlatsangiz sochingizga umuman foyda bermaydi sochingizni to'ksa to'kadiki umuman foyda bermaydi o'shaning uchun absolyut atomiy shampun komplektlarimizni atomiy absolyut komplektimizni bu bir haftada ikki marta shampun har kuni ertalab kechqurun yoki ertalab konditsioner har kuni ertalab yoki ertalab kechqurun ishlatsangiz har sochingizni yuvganingizdan keyin oxirgisida oxirgisida sochingizni siqayotganingizda bir tomchi quyib sochingizni uchini yaxshilab massaj qilib keyin qayta yana yuvib yuvivoring ana o'shanda sochingiz qaysi tomonga o'tqazsangiz o'sha tomonga go'zal bo'lib sizni yana ham go'zalligingizni chiroyli qilib beradigan shampun komplektlar hisoblanadi o'ttiz sakkiz ming o'ttiz sakkiz ming judayam arzon uchta komplekt yo 35 ming yo o'ttiz sakkiz ming qirq mingga umuman yetib bormagan yoki o'ttiz besh mingmikin o'ttiz sakkiz mingmi shunaqa mana bu o'n ming sakkiz lik, o'n ming sakkiz yuzlik barchasi 3 oy ishlatasiz 3 oy ishlatasiz 50 ming barchasi 50 mingga ham yetib bormaydi 38, 48 bo'lishi mumkin 48 sakkiz mingga 3 oylik ishlatadigan komplekt naborni tavsiya qilaman har bir sochi gullab sochini doim bo'yaydigan ayollarimiz uchun tavsiya qilaman erkaklarimiz ham sochlari xirra bo'lib sochlari qazig'oqlar bosib sochlarida qanaqadir kepakka o'xshagan narsalar yoki doim to'kilaveradigan sochlar uchun ham bir haftada ikki marta rimonti ishlatishingizni tavsiya qilaman bu tritmonti soch ichini mustahkamlaydi osonlikcha to'kilishini oldini oladi ildizini baquvvat qilib qayta chiqaradi 30 minut turgandan keyin bu 30 minutni ichida sochingizni ichiga ozuqa kirib borib sizni sochingizni mustahkam qilib qornini to'q qilib beradi o'sha qorni to'q bo'yicha bu bu sizni sochingizni to'kilishidan erta kal bo'lib qolishingizdan qolishingizni oldini oladi juda judayam yaxshi sham tritmonti bu tritmontini olmasangiz ham olishingiz kerak soch to'kilib ketib erta erta indin bir yil ikki yildan keyin sochi kal bo'lib ezilayotgandan ko'ra ertaroq olib oldini olganingiz ming marta yaxshi